Assalomu alaykum. Bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatayotgan insonlar, akalar, ukalar. Darvozamiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa o'rnatib, mana ustanovkalarni qilib berdik akaga. Buni tushuntirib o'tadigan bo'lsam, profillari 1,5 6 4, stoykalari 8 6, listlari 1 2 lik. Mana hammalariga oyna qo'yishar ekan aka. Shunga ham oyna qo'ygan, chaspaklar qo'yib nima qilib berdik. Zamonlari million yazam o'ydan yaxshi narsadan kraskalarni ham yaxshisidan xudo xohlasa rich hammer rich sepilgan ekan avtolaklari ham avtolaklar sepilgan ustiga holatlari shu ko'rinishlari xudo xohlasa tayyor qilib uni eni 380 bo'yiga 330 joyga o'rnagan o'rnatilgan joyi Parkent tumani Zarkent qishlog'i Shurob mahallasi deyilar ekan, buni Kichina Zarkent nomlanar ekan. Asli suv sho'rligi sababli Shurob deb atashar ekan bu joylarni. Parkentliklar bo'lsa, kanalimizda shular borib ko'rib, kelib bemalol ko'rishlari mumkin. Mana shu holatda mana zamonlarini ko'rsatib o'tamiz. Listlari. Orqa qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana orqa darvozamiz orqa qismlari mana shu holatda. Bemalol ko'rishlar mumkin. Orqa qismlari ham, kraskalari ham yaxshi. Richkirin hammerdan sepilgan hammasi. Bemalol mana ko'rinishlar mumkin. Orqa mana taglariga ham nimalarni qoqib, mana motorlar qoqib chiroyli qilib berganmiz mana. Holatlari mana tepalariga ham ishtidan qozg'ilib zamonaviy orqa ko'rinishi oyog'idan irkitiladi. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, xudo xohlasa bemalol murojaat qilaverasizlar. Qismlari xavf yo'lini qilib sepilgan mana choklariga ham shpaklovka qilingan. Mana yana bir old qismini olamiz mana. Xohlasa kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamlarimizni kanalimizda pastda qoldiramiz. Xudo xohlasa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa yana bir bor yana video qo'yishga harakat qilamiz. Omon bo'linglar, barchaga sog'lik, salomatlik tilaymiz.